Assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan Table Drop. Bugungi videomizda jigarlar 80 ta bitcoinga open case qilamiz. O'zi pulga to'ldirdim jigarlar. Qanchaga to'ldirdim? 2,5 mingga to'ldirdim. Ana o'zim ko'tarib keyin ana qildimda. Давайте biz sapyor o'ynab ko'ramiz. Qani нормальный ish yopib ketib olamizmi? Menimcha yo'q. Amerika, блядь. И 70 o'ynay. Блядь. Ne unchalik omadsiz? Oxiriga qo'ygan bo'ladi mana shu qaranglar. Yo'q. Namuncha omadsiz, блядь. Блин. Yo'q, sapyor unchalik ko'rlik qilmadi. Ko'tlik og'irdi-ku jigarlar. Вообще ko'tlik qildi borku. Jigarlar, videoni boshidan like, obuna bosib ketinglar, komment yozib ketinglar. Bir narsa berib yubormaydimi? Yo'q, hech nima bermaydi. Haromi грязный. Kichik xavfdan bitta go. Уже 40 pulim, 30 pulimiz qoldi, бля, yedirib yubordi. Вот, бля. 27 нормальный. Chiqamiz bundan. Nima kiz ochaylik, бля. Nima kiz ochaylik. To'qqiztalikdan bitta ochib ko'raychi. Sizga yomon ko'rt eshitmash kiz borki. Haromi bermaydi. O't, бля. Ko'timga tiqaman buni ko't. Ochmayman bundan jigarlar. Ko'rdi-ku, бля. Сука, блядь, долбоёб. O'nta плюс. Endi minus, блядь. 378 mana shu plus. Omad ketkazuvlik bitta. Boshida omad ketdi. Necha minut? 2 minutlik bo'ldi videomiz jigarlar. Mana shu kez yomon yediruvdim. Bitta ochib ko'raylik, hozir plyus bermasmikin? Bermaydi haromi. Bermaydi haromi. Gandon 10 ta minus ko'rdi. PUBG'ga qotag'im bor-ku. PUBG'ga kirmanglar jigarlar вообще. Kalar, deylik. Пиздец ko'rdi bor-ku. Бля, сука. Nima ochamiz? Ana jigarlar. Bitta jigaramiz yozib degan so'msa oching deb. Mana jigar siz uchun minus bersam. Fay. Minus 25 ta, конечно, minus. Inventar. 32 talik keysdan давай gezma bitta harom bilan yursa 3-4 minutda videomiz tugaydi, 3 minutda bilan. Yedirdi 100%. Блядь. 13, блядь, сука. Ебать, сразу 10 turba 10 80 balans tiqib tashladik, блядь. 10 tur. 2x bermaydi, блядь. Vaq inini sikay, блядь. Bo'ldi jigarlar, shu videomiz tugaydi. Hammalarga rahmat videoni ko'rganlaring uchun.